O'zingni zo'r deb o'ylaysanmi? Meni chiqara olmaysanlar. Dem eshak. Chiq tez yo boshqa желание ng bormi? Chiq bu yoqqa. Roma, sabring qani, mulla aka? Inakni yon. Ey, o'lay agar sizlarday mullani birinchi marta ko'rib turibman. Bos давай yana. O'ta kuchli mullalar ekan. Ey, sen yoshroqqa o'xshaysan. Mana unga aytsangchi. Hech bo'lmasa Qur'onni o'qitib chiqaringlar. Ey, nima bo'lyapti? Sizlar kimsizlar? Ha? Ey, o'sar. Nega uryapsan? Chiqib o'tdi-ku. На всякий случай solib qo'ydim.